Ushbu videoni ko'rib siz aniq hayratda qolishingiz mumkin. Sababi hozir oldingizda turgan video, ya'ni YouTube'dagi eng ko'p minut hamda soatlik videoni ko'rasizlar. Albatta YouTube'ga kiramiz va поиск ga Airs deb yozamiz. Airs deb yozamiz. Mana chiqdi. Va bu odam mana 365 kun demayapti. Qarang, mana. Rostdan ham 365 kun world record, dunyo rekordi. Qaranglar, mana 1 yil oldin boshlandi. 1 yil oldin. O'shani kanaliga kirib oldik va mana bu yerda qarang, mana. Bu haqiqatdan ham rost, o'zingizlar ko'ringlar. 7278 soatlik kanal. 7278 soatlik video turibdi. Hamma xayr, sizlar ko'rishni unutmang.